Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi kunimizda birinchi kommunal yetib berdik. Rossiyskiy laminatdan bo'ldi. Ishlari 2 etaj. Quloqlari birdagi quloqdan bo'lgan original bilan garantiyasi bor. Dimoxodlari polni soni xeytirli xudo xolasa. Ishlab turibdi. Chiqaramiz. Mo'ykasi full mo'ykadan qo'yildi. Hamma narsasi bor. Bu mo'ykani ulaversa bo'lgani bu yoqda. Chiqarib berganmiz barvajini kanalizatsiyaga olasa. Suvimizga suv ulasa bo'ldi ishlaydi. Zazorlar ham xudo xolasa 0 kelgan. Zazor. Shu turboning sho'rlarini ham yuvilib chiqarib berganmiz. Ochiq qo'yma. Zazorlar 0. Plintuslar polni germetiklandi. Настольный gaz qo'yildi. Gazlar ham polni germetiklangan. Pastlar ham 2 etaj bo'ldi. Gazlardan bo'layotganmiz. Diye tomizga. Onu bilan turibdi. Ishlatsa bo'ldi, gaz yo'q. To'qlari beyaz bilan. Tortmalar ham polni do'chikli bo'lgan. Vakuumli. Zazor yo'q, komşu. 0 degan beri. Bez zazor.